O'ziga qadrli mana sizlar bilan mana Bilol qori. Mana bu o'yingoh, mana bu dacha, zo'r dacha ko'rsalar borglar kelib, sizlarda ham shunaqa, sizlar ham xuddi shunaqa dachaga tushishmoqmi degan yo'qmi? Komment yozib qoldiringlar. Keyin bo'lsalar komment yozib qoldiringlar, Shahmardan zo'r ekan. Mana Shahmardan. Voh, so'z ekan mana. Mana bu dacha. Mana mana bu yerda bu mana bu yerda mana bu o'yingoh, bu yerda zeriksa sotilaydi. Ana ana zo'rlar juda ham ko'p. Mana ana zo'r zo'r dacha boru. Zo'r dacha. Kelishlaringga arziydi. Kelgansizlarmi yo'qmi? Komment yozib qoldiring shuni. Nima shuni komment yozib qoldiringlar. Agar kelsalaring, kelsalaring like bosing. Agar kelsa bu mana shu dachaga kelsalaring, kelgan bo'lsalaring, videoga komment yozib like qoldir. Agar kelmagan bo'lsalaring, like'ni o'chirib, komment agar kelmasalaring kommentda o'zinglar yozasizlar. Obunachilar, sizlar bilan shu bilan videomiz tugadi. Shu bilan yana Bilol qori bo'ldi. Sog' sog' bo'ling.